8 milyon. 1600 dolar atrofi deyken de. Ey, bozorda dostlar, bilasizlar, 9000, 8500, 8000 deydi bunaqani ko'pchilik bular videoda ko'rgan. 1700 dollar bilan kesin qilib beramiz. Tikori puliga. 5 tola. Ey, akalar, bu yoq chep mana, bu yoq karvochi 1000 ga ayting. Boshlang'ich to'lov aka 2000 bilan kesin qilib beraman aka. 2000 AQSh dollar bilan. 2000 bilan. 5 tola aka. Mana aka. 2000 AQSh dollar bilan sizlarga 2016 eng fulli kraskasi toza 160 ming yurgani do'stlar. Jaqqa javob, bemalol telefon bonus aytaymi? Ha? Bonus dediz 2017. 2017 yil yangi ekanda. Ballonlari mana do'stlar, ko'rinishlari, holati. Hech qanday kamchilik, rasxod 77 million so'm bilan. 7 million 700 ming bilan olib keta oladi. Ey, bonus aka, Toshkent nomer qilib beramiz. Bonus. Ara bo'lmasa. Sezdirib yuraverasizlar. Bonusiga Toshkent nomer radnoylar. Hop, ukaxon, prostoy mindim. MX mindim, oqidan, qorasidan, hammasidan mindim. Besti bomber, tolchoqlar, chopadiganidan deganlarga mana do'stlar. Best qadrini 5000lar biladi. Perevo. Hech qanaqa peyni yo'q. Misol banklarda 10 kun o'tkazib yuboradigan bo'lsa, 50 mingdan yozsa ham 500 ming yozadi. To'g'ri. To'g'rimi? Aha. Bizda unaqa peynalar yo'q aka. Hop. Islomiy shartnomamiz bor, ashinadan qilib beramiz. 30% pulim bor desa. Aha. Har qanday mashinani hisoblaymiz. Baholagan summani 30%ini to'layman deydigan bo'lsa, peynasi yo'q bizda aka. Gap so'z yo'q. İslomiy shartnomamiz bor, shartnomadan qilib beramiz aka. Bo'laveradi. Bularimizni ham misol 1 kun, 2 kun, 3 kun o'tkazib yuborsa, 3 kun ichiga doim hech qanaqa peyni yo'q. 90 dollar, 5 ta oling. Gap yo'q akalar. Qaysi viloyatga berasiz buni? Namangan, Andijon, Farg'ona. Andijon, Farg'ona. O'zbekiston bo'yicha har viloyatda call centerimiz nomerimizni yozib beramiz. Ishlarga qilsa ham bog'lansa beradi. Filiali bor. Bor. Filiallari bor. Ey do'stlar, men mana shaxsan Mahmudjon o'zi bozorda yuraman. 1 million 700 ming bilan keladi aka, bir kun ichida minib chiqib keta oladi. 6 million 700 ming bilan keladi, hurmatli vatandoshlar. Bir kunda ichida minib chiqib ketadi. Bir kunda muammosi yo'q, pasport evaziga do'stlarim. Xo'p, yonida Mokris turibdi. Mana bitta O'zbekistonda emas, Mogo firma 12 ta davlatda bor. Hozirda investitsiya kirgan, Mogo uz deb kirsa 12 ta davlatda bayrog'ining rasmlari bor. Gap so'z yo'q, do'stlar. Gap so'z. O'zbekistonda ochilmaganda firma Litvadan investitsiya olib kirgan. Xo'p. Misol ali birar firmalar bor, O'zbekistonda bor, xolos. Aha. Variantga mashina do'stlar, Mogo, mashina evaziga qarz. Bugun xudo xolosa Andijon viloyatidamiz, hurmatli vatandoshlar, internetni portlatadigan o'rtoqlar, mashina qilib beradigan Mogo tashkilotidamiz. Xudo xolosa hurmatli vatandoshlar, 480 dollarga sizlarga Matiz'ni mindirib yuboraman bratishka deyapti. Bu boshlanishi. Xudo xolosa yangiliklar hammasi oldinda. Sizlardan har doimdagi videoda aktivlik, kanalga obuna bo'lib like bosib qo'yish. Eslatib o'taman, butun O'zbekiston bo'yicha Mogoga murojaat qilib, bemalol do'stlar 480 dollardan boshlanadigan mashinalarni minib yurish imkoniga ega o'rtoqlar. Yillik foizini o'rtoqlar, yillarini, qanaqa mashinalar borligini va do'stlar necha oyda qaysi qanday to'lashini ekran nomerlar qoldiraman. Obязательно o'sha ekrandagi nomerlarga murojaat qilsangiz bo'ladi. Bunday bo'lsa yaxshilab joylashib olinglar. Mashinani abzorlarini ko'rsataman. Hozir aka nechta mashina bor bir premierni? Bu yerda bir 15 tadan ortiq mashina. 15 tadan do'stlar oshcha mashina bor. Bozorda ham bor, 20 ta mashina. Bo'laveradi. Yesichi, agar bu yerda mashina yo'q bo'lsa, mabodo siz akalar bozordan o'z yaxshi ko'rgan yoki da yoqtirgan mashinalar bo'lsa, u mashinani ham olib berishga harakat qilamiz. Bunda ham do'stlar yordam beramiz. Muammosi yo'q, xohlasa. Xullas, yaxshilab joylashib olinglar, kanalga obuna bo'lib, like bosib qo'yinglar. Video obzorda dahshat bo'ladi akalar. O'zimni ko'rinmas, hurmatli akajonlarim. 5 oy, 6 oy do'stlar, 3 yildan beri pul to'plab kelyapman, lekin GM narxlari ko'tarilib ketdi. Mashina mingim kelyapti, qo'ni qo'shnim minyapti, butun viloyat hamma minyapti, bitta menda mashina yo'q deganlarga bugun xudo xolosa ushbu avtomashinalar sizlarning xizmatingizda. Konkretni qilib, mashina qilib, o'zini ustasi bilan hurmatli akamiz, mutaxassis bilan do'stlar Faryozbek aka bilan bugun sizlarga qo'ldan kelgancha mashina ma'lumotlar beriladi. Xato kamchilik hammada bo'ladi do'stlar. Beya parvardigor, shuning uchun xato kamchilikdan xato topmaysizlar. Xudo xolosa mashina video bo'ladi. Like'lar bosib qo'yamiz. Assalomu alaykum. Sog'ingiz yaxshimi? Nima gaplar aka? O'zbek xalqini xursand qilishni o'ylayapsizmi? Moga tashkiloti do'stlar variantga mashina beradi, muammo emas. Xo'p, aka, birinchi o'rinda ushbu terib qo'ygan avtomashinani olish uchun qanaqa dokument ketadi? 2 dona pasport ketadi aka, bittasi shartnomaga, bittasi kafilga. Ana bo'lmasa do'stlar, eshitdinglar, murojaat. Kafil ishlar shart emas, guvoh sifatida oddiy shu guvoh sifatida ketadi. Hali ish haqqi kerak emas bizga aka. Tushunarli. Bo'laveradi. Yana bitta savol aka, qarang. Agar o'zini minib turgan mashinasi bo'lsa, dapustin, Matiz bo'lsa, kelib, menga 10 Nexia 3 yoqib qoldi.
plus minusini gaplashib almashtirib ustiga dinam qilib bera olamiz. Tradingam qilib bera olasiz. Demak do'stlar, barter yo'llari, o'sha trade in xizmatlari hammasi bor, muammo emas, bemalol murojaat qilasiz akajonlarim. Xo'p, qaysindan boshladik aka? Boshlaramiz mondan 2013-yildan boshlanamiz. 2013-yil ishlab chiqarilgan do'stlar Matiz. Pozitsiyalari do'stlar bunda MX koja chexollar bor ekan. Avtomat. Avtomat korobka. Avtomat. Takroz opaxonlarimiz ham qiziqayotganda avtomat korobkalari ham bor. Linonum, pulik, chexol bor do'stlar. Tarpetka. Mana bunaqangi kojani do'stlar. Ichki salon patologlarimiz, stokalarimiz ham qo'yasiz. Propan gaz va konditsionerlar ishlaydi. Propan gaz konditsionerlar ishlaydi. Motor haydovi yaxshimi aka? Haydovlarga javob aka. Kraskasi qanaqa buni boy aka? Kraskasi top toza. Kraskasi top toza. Motor haydovlariga hamma yo'g'iga javob. Har bitta mashinani 150 ming so'mdan ustiga ko'rsatib olamiz. Ana bo'lmasa. Gap yo'q. Boshqa tashkilotda bunaqasi yo'q radnoylar. Faqatgina Mogoda bor. 150 ming so'm pulivasiga ko'rsatib turib keyin olamiz demoqda. Narxi qancha buni? Buni narxi aka 67 67 million so'm. 6 million 700 ming bilan keladi aka, bir kun ichida minib chiqib ketadi. 6 million 700 ming bilan keladi hurmatli vatandoshlar. Bir kunda ichida minib chiqib ketadi. Bir kunda muammosi yo'q, pasport evaziga do'stlarim. Xo'p, yonida Mokris turibdi. Mokrisdan ham minaman, oqdan uje minib bo'ldim. Zerikdim deganlarga mana do'stlar. Bu Mokriga tanlovlar ham bor. Saka diskachalarni qo'yib qo'yadigan bo'lsalar, bormi? O'ta go'zalab qolar. Buni yili necha? Buni yili 2014. 2014. Kraskasi qanaqa aka? Kraskasi ikkita krillo'da bor, xolos. Qolgan joyi top-toza. Prostoy do'stlar, bu ekonomichni variant. Kakras qishga kelganda benzinni kamaydi. Xudo xolasi ekan, behijolat deyapti. Shanirovkalar qilingan. Avtomashina bu tomondan ham mana sizlarga chiqib tushish joylar holati. Yaxshi, xudo xolasa pulini ham kelishtirib beraman demoqda. Buni narxi ham o'ta asal buni narxi. Motor, haydovoy, korobka, kamchiligi yo'q aka. Hammasini tekshirib ko'rsatib olamiz. Hech qanday mashinaga rasxod qilmaydi. Balonda qaranglar, jigarlarim balonda. Xudo xolasa hech qanaqa mashinaga rasxod qilmaydi, tekshirib olamiz deyapti. Gazlari bor, gidravlika, antipress motorlarimiz, 3 poshinli motor do'stlar. Avtomashina mana sizlarga ko'rinishi holatdi. Yaxshi. Xo'p, aka, nima gap? Nech pul bu? Buni 55 million, 5.5 million bilan chiqarib bera olamiz. 55 million so'm do'stlar, narxi 5 million 500 ming so'm bilan chiqarib beramiz. Dollar kursiga hisoblaganda aka, hozir qancha bo'ladi 5.5 million? 480 da. 480, 490 dollar. 5 ta oling. Gap yo'q akalar. Qaysi viloyatga berasiz buni? Andijon, Farg'ona. Andijon, Farg'ona. O'zbekiston bo'yicha har viloyatda call centerimiz nomerimiz hamzoshlarga qilsa ham bog'lansa beradi. Filiali bor. Bor. Filiallari bor. Ey do'stlar, men mana shaxsan Mahmudjon o'zi bozorda yuraman. Andijon, Namangan, Farg'ona, Qo'qon, Sergeliga boraman. Lekin hali birorta mashina purush. Bu yerda dehqon 480 dollar evaziga radnoylar sizlarga mana bunaqangi to'lchoqni mindirib qo'yaman deganlarini hali ko'rmadi. Shuning uchun videoga klasslarni bosamiz do'stlar, radnoylar davom etamiz. Muddati kelik necha yildan necha yilgacha? 1 yildan 5 yilgacha. 1 yildan radnoylar 5 yilgacha beramiz. Yonida oppoq turibdi. 2017-yil bu. Necha dedingiz? 2017. 2017 yili yangi ekanda. Balonlari mana do'stlar, ko'rinishlari holati. Hech qanday kamchilik, rasxodlar yo'q. Hech qanday kamchilik, rasxodlar yo'q. Ustama-usta yurmaydi aka. Bo'ldi gap so'z yo'q. Mana radnoylar ko'rishlari mumkin. Rasxod pasportlari yo'q. Yili ham yangi. Kraskasi qanaqa aka buni? Kraskasi bitta krilloda bor, xolos. 144 ming yurgan bitta krilloda kraskasi bor. Prostoy do'stlar bu. Ekonomichni, benzin ham yerda bir 5.5 6 ta yedi. Xo'p, narxi buni aka? Buni narxi 70 million, 7 million bilan kelsin qilib beramiz. 70 million so'm turadigan mashinani 7 million puli borga bo'lsa, chiqarib beramiz. Oyma-oy uzib-uzib to'lab, murojaat qilamiz do'stlar. Qudushini oldim. Bitta. Buni yili necha aka? Buni yili 18. 18. Kraskasi qanaqa? 18. Kraskasi top toza 63 ming yurgan. Kraskasi top toza 63 ming yurgan. Balonlarimizni ko'ryapsizlar do'stlar. 13 razmer balonlar. Sidenlarni ham ko'rib turibsizlar holatlari. Linonumlar. Mashina o'ta sveji. 63 ming yurgan. Xudo xolasi. Sveji ukam deyapti. Eng qizig'i gazi ham 75 talik 400 km yura oladi. Oho, 75 talik temir gazlari bor, metan gazlari bor. 400 km bemalol yuraveradi. Yaxshi, narxi aka? Buni narxi 77 million. 77 million so'm bilan. 7 million 700 ming bilan olib keta oladi. Ey, bonus aka, tashkent nomer qilib beramiz. Bonus. Ana bo'lmasa. Sezdirib yuraverasizlar. Bonusiga tashkent nomer radnoylar. Xo'p, ukaxon, prostoy mindim. MX mindim, oqidan, qorasidan, hammasidan mindim. Best bomber, tolchoqlar, chopadiganidan deganlarga mana do'stlar. Best qadrini best minganlar biladi. Perevalda aynan o'zini ko'rsatadi, bestlar o'rtoqlar. Tortishi o'ta yedini.
Bu yine? Bu 2016 yılı. 2016. Kraskalar kanada. Toza kraskası. Kraskalar, hurmatli vatandaşlar, top tozi. Balonu yenge, motorları ge cevap eke. Balonları yenge. Her bitti maşinanı özüm teşirtir olam eke. Aha. Hadi oylar yenge joy joydan. Aha. Hadi oylar yenge. Rasot yok bizim maşinalar eke. Rasotlar yok. Yurganiyam dostlar 140 ming ekan ichki holatlarini ham ko'rinishi. Avtomashina xudo xolasa sos holatda ko'rasizlar. Narx qancha shep? Buni narx 80 million. 80 million. 3 million razisa qiladi, 8 million bilan keladi. Mashinani olib keta oladingiz. 80 million o'rtoqlar, 8 million so'm bilan kelasiz, mashinani olib keta olasiz. Bizlar sizlarda akamdek qo'pol qilib aytganda bir de Android telefonda örneğe aşağıda nakide bir de maşın minik getiriyor. Utran onu geldin. Ha. Ulas radını öler öyle. Bir de telefonda pulaya minik getirsinler maşını. Bonus ki 01 numar kıveri hemen. Bugün ya bonus ya. Fareyi oza kendi özü cevap veriyor. Değil akeler. Değil oradı benim. Tak. Stalnoy bu ama Mahmud John Stalnoy Matiz'den bu sende genelge ben aslarge Stalnoy'dı. Yılı ake bunu. Bunu yılı 2014. 2014. Kraskas top toza, tenrofi ruhsatları var. Kraskas top toza, tenrofi ruhsatları var. Balonları yenge, diskeleri yenge, bu asar. Ve oldu oku gel mi dedi bom? Var. Gap yok, gap yok. Gap yok. 147 bin yürüyen ege dostlar. Kendi senirler işliydi, hem yok işliydi. O da olasak. Kendi senirleri var. Hem yok işliydi. Kendi senirler geçe borrağın öyle. Hafta maşini, en asar ki bu tamamen ama halatlar. Bakalım. Ake kelib arizan topshiradi, bir kunda ishi bitib ketadi. Xudo xolisi bir kunda bitkizib beramiz. Endi o'chirtimiz ko'p bo'lsa, 2 kunga o'tib qolishi mumkin. Zada shunday. Do'stlar, uzoq 2 kun deyapti, o'chirtimiz o'tib qoladi deyapti. Salonga pul berib turib, kerak bo'lsa do'stlar, 60 million, 70 million berib turib, 1 yil, 8 oy kutyapsizlar. Lekin Mogo tashkiloti sizlarga do'stlar, mana variantga deb yozib qo'ygan Mogo tashkiloti emas bizniki variant. Xudo xolisa variantga qilib, yana bir narsa, Amjon aka, mashinalarni sonra bana 77 milyon bulsa 30% töleyemem dese çıkanaka peyni yok. Mesela aha. Banklarda 10 gün ötküzü oradıken bulsa aha. 50 bin ne yazsa 500 bin yazardı. Doğru. Doğru mu? Aha. Bizde onaka peyni la yok ake. Hop. İslami şart normalimiz var. Aşırdan kıbiremiz 30% pulun var dese. Aha. Her kendi maşinlerine soplayımız daha hala gen sunmanı 30% töleyemem dediğim bulsa peynesi yok bizde ake. Yap söz yok. İslami şartnamamız var, şartnamadan kıbiremiz ake. Bulur abi. Bularımızı ya misal, bir gün, iki gün, üç gün ötküzü varsa, üç gün içine daha çıkana kapeğine yok ake bizde. Aha. Bank mes ake. Banklarda sahatın ötküzü varsa, kereyse 50 milyon yazadı ake. Doğru, doğru. Köpçülük bladı dostlar, köpçülük. Üç gün içine daha ötküzü çıkana kapeğine yok bizde ake. Yap söz yok. Rıbasız 30% gibi o da alırsa rıbasız ake. Aha. Bulur abi. Ake masal, yine bir tane arsan, sonra mahçuydum da karim. Agar shartnomada 5 yil ko'rsatilgan bo'lsa, lekin pul kelib qolib 1-2 yilda uzib yuboradigan bo'lsa qanaqa bo'ladi? 1 yilda yopib boradigan, mana 5 yilga shartnoma qildi. 1 yilda yopib boradigan bo'lsa, 1 yillik foydani olamiz, 4 yillik kechib yuboramiz. Tushunali. Misol summasi yengilroq tushadi 5 yilga olsa. 1 yilda u yerdan bu yerdan pullari kelib qoldi, Rossiya pullarini misol. Aslanaqa holat bo'ladigan bo'lsa, 1 yillikini agar 1 yil uzamasiz, 1 yil uzsa 1 yillikini olamiz, 2 yil uzsa 2 yillikini olamiz. Qolganini kechib yuboramiz. Gap so'z yo'q. Gap so'z yo'q. Hurmatli vatandoshlar, mana Matizlarni uje tugatdik. Xudo xolasa Sparklarga ham qaytdik o'rtoqlar. Ancha komfort, chaqqon mashina. Qada qo'y do'stlar. Menimcha O'zbekiston, butun O'zbekiston Respublikasida Sparklarga talab kuchli. Shuning uchun akalarimiz mana bir to'la ikkita Sparkni qo'yib qo'ygan o'rtoqlar. Bemalol murojaat qilasizlar. Yili necha aka bunisini? Sparkimiz yili 2015. 2015, aha. Navrotlari bor, diskalari bor buni ham. Navrotlari bor, diskalari bor do'stlar. Pakelini gazlari bor. Pakelini gazlari bor, balonlari ko'ryapsizlar, tonirovkalar qilib qo'ygan. Chexollar qilingan aka. Avtomat, spaysi necha bor aka? 3000? 4. 4-chi spaysi avtomat tonirovka. Gazi bor. Gazlari bor. Benzin do'stlar bezatkazib yuboradi. Bu tomonlarini ham ko'ryapsizlar holatini. Patolog qismlari hammasi joyi. Teknik holatda hamma yo'qga joy. Hammasiga aka 150 mingdan ustiga beramiz, teshirtirib olamiz hammasini. Yo'q, 150 ming. Hatto hada o'y hamma yo'qini aka. Boy aka, tan narxi qancha buni? Buni tan narxi 100 million aka endi. Dollarga hisoblaydigan bo'lsa 8,5 ming. 100 million so'm dollarga hisoblasa 8500 dollar bo'ladi. 1700 dollar bilan kesin qilib beramiz. Tikoni puliga. 5 tola. Ey akalar, bu yoq, shep mana bu yoq, qarochi 1700 dollarga sizlarga avtomat korobka eng full variant 4-chi paysa saka diska do'stlar kontinental yumshoq balon nikel oblisovka faralar tumaniylar ko'ryapsizlar plus tonirovkalarni ham qilib qo'yganmiz shohpoq hamma yo'qgacha bor aka 1700 dollarga
Bonus aytayım. Ama Tashkent nomeri bunga ham. Bunga ham Tashkent. Tashkent nomeri. Javob. Agar Tashkent nomer sezdirib yuraverasizlar, o'zlar bilasizlar, poytaxt, poytaxt. Poytaxtga borsa ham ancha-muncha gay nomer ko'rtasizlar, aka. To'g'ri, o'zi Andijonda ham to'smaydi. Ha, bo'ldi, gap yo'q. Yondagi nechi yil, aka? Buni yili 2018. To'g'ri, qalbi yo'q, lekin menda buni. 2018. Aha. Tozami bu? Toza. Yurgani qanaqa? 77000. 77000 yurgan. Kraskasi top toza. Kraskasi toza, gazi bor. 3% gazi bor. Bu ham tur. Avtomat. Gazi bor do'stlar, metan gazlari bor, muammo emas, murojaat qilasizlar. Puli qancha buni, aka? Buni puli 10700. 10700. 10700 dollarga naqdga baholasak, boshlanish to'lov bilan qanchaga chiqadi? Bu 2400 ketadi bunga. 2400 dollar. Значит, do'stlar, bu Matizdan ham arzon. Sparkslarga mindiraveramiz, kelaverasiz. Muddatlar qanaqa edi, aka? Buniki 1 yildan 5 yilgacha hammasi. 1 yildan 5 yilgacha do'stlar, hammasi. 5 yilga ola oladi, 1 yil 2 yilda yopib qolaradi. Gap so'zi bo'ladi. Radnoylar, bemalol murojaat qilamiz. Bu yerda mana o'sha legendalar boshlanyapti, o'rtoqlar. Nexia 2, Nexia 2, Nexia 3. Bundan oldingi videoda Cobalt Gentra'larni ham ko'rsatganman. O'sha paytda aytdim, Nexia 2 bilan Nexia 3 ham qo'shib qo'ylar, radnoylar. Ha, bo'ldi, ukaxon degan mana do'stlar, qo'shib qo'ydi. Mokri svetiga qiziqish katta, ko'pchilik qiziqadi radnoylar. Yili necha aka buni? Yili 2015. 2015. Kraskasi qanaqa? Aka, buni kraskasi bitta orqada emas, sapachoqda bo'lishi kerak, aka, natta sapachoqda. Orqa sapachoqda bor, salonlarimiz luks do'stlar, balonlari Champiro zavodsida ko'p baloni, sidenye chihol, koja sidenye, patolog qismlari, radnoy magnitofon. Xudo xolasa, behijolot tugam deyapti. Bu tomonlarini ham ana sizlarga chiqib shu joylarini ko'rinishi holati. Jitcha ritopkasi bor, maytdi. Aha. Aka, buni texnik holat ham yo'qga javob, a? Javob, aka. Texnik holat ham yo'qga javob. Xudo xolasa, radnoylar ko'raverasiz. Ana sizlarga bu tomondan ham ko'rinishlari, choq qismlari, ko'ngilni to'q qilib telefon qilaveramiz, aka. Sons gibrid motor, gidravlikalari bor, metan gazlari bor, 3-chi pokoleniya. Mana akalar, sizlarga o'sha padraniklari bozorda ham topolmaysizlar, bunaqa o'ta go'zalini o'rtoqlar. Birkachalari ham mana sizlarga 2015. Puli qancha shu buni? Buni puli, aka, xos. Puli tan narxi do'stlarim 90 million so'mga belgilanadi. Boshlanish to'lov qancha? 18 million. Aka. 18 million. 1600 dollar atrofida ekanda. Ey, bozorda do'stlar, bilasizlar, 9000, 8500, 8000 deydi bunaqani, ko'pchilik biladi, videoda ko'rgan. Sizlarga boshlanish to'lovi bilan sizlarga 1000 nech pulga qildik? 1600 dollar atrofida. 1600 dollardan. Kraskasi toza. Toza. Bonusini bunga sapachoyda bo'lishi mumkin. Bonusini bunga ham qilib berasizmi, aytib? Bonusini qilib berasizmi? Beraman. Bo'ldi, qilib beraman. Bonusi do'stlar, bunga ham qilib beramiz, muammo emas. Mahmudjon mokri-mokri deysiz, lekin oqi baribir oqda, boshqachada bir atishga deganlarga. Bu tishtikavada saqlangan mashina bu, 2016 bu. Mashina? Ha. Azlashmi? 2016. 2016. Dokumenti ham 2016. Ha. Kraskasi qanaqa buni? Top toza. Voy dod, akalar, mana, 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 mana sizlarga akajonlari. Tishtikavada saqlangan 2016 kraskasi top toza. Hop, avtomashina. Ko'rib qo'ying. Uh, ma'lumot ko'rib qo'ying. Bo'lganda ham do'stlar, eng fuli ekani, 1.6 motor konditsionerlar ishlaydi, aka. Ha? Konditsionerlar ishlaydi, ishlaydi. Konditsionerlar ishlaydi, gazlari bor, metan gazlari bor. Motor 1.6, ehtiyot bo'lasizlar, ammo chotilardan chiqib ketadi, aytib qo'y, o'ta go'zal. Keyin bo'lay, agar benzin yursizlar, uchib ketadi, gazlar vashi uchadi. Xullas, peravalda menman degan Cobalt Gentra'larni ham choyini ichirib yuboraman. Tonirovka qilib qo'ygan. Radnoylar, salonlarimiz mana. Akajonlarim. Holatlari, ichki salon, uyda turgan, shuncha hozirroq olib keldik buni. Probega qancha buni? Buni probega 160 ming yurgan. 160 ming yurgan. Ha. Gap so'z yo'q. Texnik holati qanaqa? Motor, xadavoy, korrupsiya. Hamma yo'g'iga javob beraman, mashinalar, xudo xolasa. Hamma yo'g'iga xudo xolasa, do'stlar, konkret javob. Aytib o'tilgandek, tekshirib olinadi. Pulini aytaymi? Puli qancha? 7800. 7800? 7800. Hazlashmang, 16. Yurgani qancha dedingiz? 160 ming. 160 ming yurgan, 2016 kraskasi toza. 1.6 luks konditsioner. Bu o'sha ijtimoiy tarmoqda do'stlar, 4%si eng fuli deb qo'yiladi Nexia'ni. Xullas, bemalol murojaat qilaverasizlar. Voy, bozorda buni 8.5 ming, 9 ming, 8 ming narx qo'yishyapti. Biz sizlarga tan narxini ham arzon aytib qo'ydik, akalar. Boshlanish to'lovini ayting. Boshlanish to'lov, aka, 2000 bilan kelsin qilib beraman, aka. 2000 AQSh dollar bilan. 2000 bilan. 5 tonga, aka. Mana, aka, javob. 2000 AQSh dollar bilan sizlarga 2016 eng fuli kraskasi toza 160 ming yurgani, do'stlar. Jaqqa javob, bemalol telefon qilib olasiz. Bo'lmasa aytaymi?
Ha? Bonus ne olur bunge? Bunge ne olur? Ne olur? Bonus. Hey, zalatoy numaralarız var mı? Var var. Kıbiremiz. Ha, kıbiremiz. Bitti basın, zor basın dostlar. Zalatoy numaralar yan var. Onu yan kıbiremiz. Köyünle toplu muhatap kılar aslında. Ya canlarım. Şaşırıp kalamız. Manzara lokasyonu ahırı düşündürme. Burada neyse uç. Ravon. Yani ne madde kullandı ortalar? Kullas kiri uğraslar. Sakat iskeler bile bu ya. Hafta maşına turuptu. Yine ne etti bunu? Yılı 2019. 2019. Yılı yenge. Kraskasçı. Kraskalar top toza. Kraskalar top toza dostlar. Hafta maşını. Balonlarımızı hem kurup durupsalar. Huda ola söken bir hiç ola diyattı. Bu ya mı hafta mat? Bu ya mı hafta? Tur. Bunu bitti apada aldı. Ginekolik apada aldı. Ginekolikten aldı. Ginekolik dikiyken. Koca CDN ye. Koca çihol ortalar. Yette de kolik. Bana bunu kanka gidete bir 120 bin tur adıgan tarif etni çihol. İçki salon, patologlarının görüntüsü tanırofka arkalıngan. Hafta maşinada gaz, benzin, bir mol yürüseler boladı. Muamması yok. Balonlar gen bir kator boğa berip pasar ekeler. Bir hiç olak. Opa kon bingen eken, gidiyorlar halatın hafta maşinanı. Tak, bunu pulu kança? Bunu pulu 11 mi eke? 11 mi? 11 mi? Yürgen hem az kiraz kese hem toza. Yürgen kança diz? 55 mi? 55 mi yürgen 2019 kiraz kese toza dostlar, murojaat klası. Opa hangi maşına kıbırı sizler şekilde mi benimce? Ne, opa ki kıbırı değil başka, centre kıbırı. Tan narkı? Tan narkı hakem 11 mi? Hürmetli dostlar, 11 bin dolar tan narkı belgelen yaptı. Sizler de nakit bulgaya masa bulur hadi. Yo, nakit bulgaya biz öz zor oğlamızı maşınlar. Nakit bulgaya tanıgın oğlamızda ki, böyle yapsın maşınlar. Biz nakit bulgaya sattık, biz öz zor gota apkeli yaptık. Bunu başlangıçta ne okan için? Bunu başlangıçta 3800 ersin çıkarı var orama. 3800. Dostlar, 11 bin dolardan aşırı oturduğun maşinanı sizlerle 3800 dolarla 1 yıldan 5 yıl geçer adını öyle bir oramız, bir muhamuracaklaslar, numeler kaldıramız abicatlar. Degen, hop. Ake, degen dokument ki uyakı yukur, buyakı yukur, bu meydan kemanı mı? Natar üstümüze alpayız. Natar üstümüze meşretti ake, iki kadar. Hop. Banka borladı, banka şu rakamımızın tolanadı, pul kolası hake. Aha, yapsız yok. Banklarla borladı. Tolalar, tolke banka borladı. Banka borladı. Sen olmayızlar bu. Bir son pul almayayım. Hemen o dostlar, dokumentalini tolalar, hemen banka borladı, bir son pul olunmaydı sizlerden. Notaris, bu yerden notaris iki kadamdan ki MOGO taşkil oldu dostlar. Bana sizlerle variant kedi bir ozup bölgemiz, konkretni MOGO kılıp. Hani endi aka sizga savol. Birinchi o'rinda biz qanaqa dokument bilan murojaat qilishimiz kerak sizga? Shu 2 dona pasport bilan keladi. Misol uchun siz mashina oladigan bo'lsangiz, o'zingiz pasportingizni berib, xo'p, i kafilga bolalaringiz ham o'ta oladi. Kafilga? Bolalaringiz. O'zini ayollari ham o'ta. 22 yoshdan 55 yoshgacha qabul qilinadi. Gap yo'q aka. Ushbu avtomashinani sotib olganimizdan keyin, sizlar bilan shartnoma qilganimizdan keyin to'lov usullari, masalan, musofir yurtda bo'lsa, Rossiyami, Koreyami, Germaniyami, Turkiyami bo'lsa, bo'laveradi yodanim to'lovchi. Bo'laveradi aka, bo'laveradi aka. Do'stlar, demak, LB davlatdan, viloyatdan turib to'lov qilsangiz bo'laveradi, muammo emas. Ekranda nomerlar qolgan do'stlar, obязательно murojaat qilasiz, xudo xolosa, chotki qilib, Mahmudjon kanaliga skidkalarini qilib beraman, deyapti. Telefon qilaverasiz aka. Nomerlar qoldiriladi. Trade in xizmati bor do'stlar, 1 yildan 5 yilgacha. Eng qizig'i, ne to'lka Andijonda, balki do'stlar Namanganda ham filial bor. O'zbekistonda ko'plab bo'layapti. Do'stlar, filiallari bor, murojaat qilasiz. Yetsunatli yerlar bor. Keyin bundan tashqari bitta O'zbekistonda emas, MOGO firma 12 ta davlatda bor. Ukrainada investitsiya kirgan, MOGO UZ deb kirsa 12 ta davlatda bayroq rasmlari bor. Gap so'z yo'q, do'stlar, gap so'z yo'q. O'zbekistonda ochilmaganda firma Litvadan investitsiya olib kirgan. Xo'p. Misolali biror firmalar bor, O'zbekistonda bor xolos. Aha. Bizniki 12 ta davlatda bor aka. Savmesni bir ish qilasizlar ekanda. Ish qilamiz, ha. Tushunali, do'stlar, ko'ngil to'qilamiz, bemol murojaat qilib aloqaga chiqib, MOGO tashkilotidan mana bunaqangi ajoyib tochoqlarni olib ketamiz. O'ylaymanki, do'stlar, video foydali bo'ldi, like bosib kanalga obuna bo'lib qo'yasizlar, do'stlarga ham jo'natib qo'yasizlar. Mana sizlarga variantga nasiyaga mashinchalar. Bu kredit emas, deyapsiz? Kredit emas, aka. Kredit, do'stlar, variantga. O, ko'rsatib qo'ying variantni. Ana dostlar, ona variantga bizga bank umuman aqli yo'q bizga bank. Variantga mashina MOGO do'stlar, bemol murojaat qilaverasiz. O'tgan safar hali videoga olganingizda bir 250 tadan oshiq mashina qilib berdi obunachilaringizga. Aha. Rasa xursand bo'lishdi. Gap so'z yo'q. Radnoylar murojaat qilib aloqaga chiqib ketaverasiz. Boyka rahmat sizga bergan ma'lumotlaringiz uchun. Charchamang, xo'p. Bemol kelaverasiz. Lekin gap-gap bonuslari bor aka. Bonusi bor, qilib beraman. Faryoz aka siz aytib qo'y aka, bemol telefon qilaverasizlar, gap-gap bonuslari xudo xolasa bor. Tochalar 480 dollardan agar bu yog'ini 2000 dollargacha 2019 yilgi Nexus 3dan to Matizgacha nima qilib beray? Mahmudjon sizlarga shunaqa sharoit yaratib beryapti MOGO bilan birga hamkorlikda akalar. Like bosib kanalga obuna bo'lib qo'yamiz, bemalol murojaat qilaverasizlar.